Hammaga salom. O'tgan safar durang o'ynagan jahon chempionatida, O'zbekistonda jahon chempionati o'ynaganmiz. Demak, ko'rib turganingizdek, O'zbekiston bir ochkodan hammada. Germaniya, Polsha, Uruguay. Hozir o'yinni Germaniyaga qarshi o'tkazamiz va 3 ga harakat qilamiz. Boshladik. Germaniya O'zbekiston terma jamoalari o'rtasidagi o'yin. Ikkinchi tur o'yini va shu turda yutishimiz shart. Agar yutqizsak, qolib ketamiz. Qolib ketish ehtimoli yuqori bo'ladi. Germaniya boshlab berdi. Oq formada Germaniya, ko'k formada O'zbekiston. Yaxshi. Oshirsang-chi to'g'ri. Bitta pas to'g'ri bormoqin. To'g'ri paslar. Juda yaxshi. Burchak zarbasi. Masharipovdan. Oshiramiz. Oldirdik yana. Shuni ham to'g'ri bera olmadik. Juda yaxshi. Gol bo'ldi. 1-0. 1-0. Golni Hamdamov urdi, Doston Hamdamov. Demak. Hozir Germaniya hujumda. Penaltimi? Ofsayd ekan. Baronolga yetib olmas. Boshlandi yana. Bo'ldi, birinchi taym tugadi. Tanaffus. Agar hisobni ushlab qolsak, guruhdan chiqishga yaxshi imkoniyat bo'ladi. Yaxshi. Juda ham yaxshi. Oldirdik. Zule. Hozir to'p bizda. Qoldirib qo'ydik hozir.
Hozir pas. Sal qoldi o'zi ham. Sayfiyev. Shukurov. Yaxshi. Va, hozir azgina qoldi. Gol kirishi mumkin edi. Biroz xavfli vaziyat bo'lishi mumkin edi. Olib qo'yishdi Germaniya. Müller. Kroos. Nima qildim a? Tezroq. To'p bilan O'zbekiston. Yaxshi. Va, azgina qoldi gol kirishiga. Va, xavfli vaziyat. Juda yaxshi. Biz oldinga boramiz. Yo'q, o'yin tugadi. Yutdik amallab. Guruh bosqichida hozir o'rinimizni ko'ramiz. Amallab yutdik. Mana natijalar, mana guruh. Birinchi o'rinda O'zbekiston va oxirgi o'yinni ham yutishimiz kerak. Xayr, salomat bo'ling.